Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar, Tarannum ko'rsatuvining ixlosmandlari. Qo'shiqlar yangrasin bag'ringda vatan. Xizmating bajarmoq saodatimdir. Martabang eng yuksak cho'qqida ko'rsam, madhingni kuylamoq orzum, baxtimdir. Dar haqiqat kishi qaysi sohani egallamasin, mehnatidan baraka topib, o'z kasbining ustasi bo'lib, shu vatanni, shu xalqni koriga yaroqlik farzand orzusi bo'ladi. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchilari ham elda e'zoz topishni orzu qilgan san'atkorlar. Marhamat, ular bilan tanishing. Mullatoychi Toshmuhammedov nomidagi Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatrining aktyor xonandalari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Shodiyev hamda yosh umidli san'atkor Rahmiddin Nizomov. Shuningdek, mazkur teatrning rahbari mehmonimiz Zokir Ahmedov. Avvalo ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Birinchi savolim shunday bo'ladiki, sizni bugungi kungacha mana shu obro martabaga erishguningizga qadar sizga ko'mak bergan ustozlar, rahnamolar haqida gapirsangiz. İlk ustozim otam bo'lganlar. Shodiyev Xushmurod. U kishi dutor chalardilar. Men ham shu yoshligimda shu san'atga qiziqib ulg'ayganman. Keyin mana bu o'zimizda Qashqadaryo viloyatida taniqli O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tojiddin Murodovni ashulalarini eshitib voyaga yetganmiz, shularga havas qilganmiz, shu ustozlar orqasidan sekin kelyapmiz. Qaysi oliygohda o'qigansiz? O'zbekiston Davlat San'at institutini musiqali drama fakultetini tugatganman. Bilasizmi? Musiqali drama teatri aktyorlari va umuman musiqali drama teatr fakultetida o'qigan talabalar ham boshqa xonandalardan biroz farq qiladi. Sababi ularda aktyorlik mahorati ijrochilik mahorati bilan uyg'un bo'ladi. Sizga ana shu holat yordam beradimi hayotda? Albatta yordam beradi. Hayotda ko'p joyda o'zimni sinab ko'rganman, yordam bergan. Demak, ana shu ko'makni namoyon qilish muddasida hozir sizdan bir ashula yoki qo'shiq tinglasak, qanday ashula qo'shiq ijro qilmoqchisiz? Men hozir ustozimiz Tojiddin Murodovni Gulchehralar qo'shig'ini ijro etmoqchiman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Kündüzü, aftab cemal,
kavuşdum karvansan sen çiğ karvansıyım tüm kavuşdum karvansan. Salomat bo'ling. Doimo go'zal ashurlarni, qo'shiqlarni o'rganib, elga taqdim qilishda sizga kuch-quvvat tilaymiz. Rahmiddin, sizni san'atga ishtiyoqingizni uyg'otgan ashurlar, qo'shiqlar, ijrochilar va ustozlar haqida bilmoqchi edik. Avvalo mana shu yo'lga yetaklagan o'zimni akam Oydin aka Nizomov. Kishi menga yosh bola edim. Bitta rubob ketirib berdi. Keyin shu san'at yo'lini tanladim. Shu men yashaydigan Muborak tumani Qarliq qishlog'ida ajoyib shirin nafas egasi ustozimiz Ahad aka Berdiyev degan odam bor. Shu kishi menga shu san'at yo'lida milliy ijrochilik yo'lida ko'p yo'l yo'riqlarni ko'rsatganlar ilk bor. Bugungi kunda teatrimizda ajoyib ustoz san'atkorlar Pirimqul aka Rustamov, Nishon aka Avazov, Sa'dulla aka Qaraboyev, keyin qolaversam mana Erkin akamiz Shodiyevlardan san'atni yo'l yo'riqlarini o'rganib kelyapmiz. Juda yaxshi. Albatta ustozlarning ko'magi yosh ijodkor uchun darkor va lozim. Biz ustozlardan ko'p o'rganib, kelajakda elga e'zozli san'atkor bo'lishingizga tilakdoshmiz. Qanday ashula yoki qo'shiq ijro etib berasiz? Habibi g'azal bilan Dildor o'zing degan ashula aytib bermoqchiman. Bajonidil tinglaymiz. Marhamat. Hamza bilan didor zin bir ko'rsatib Hamza bilan didor zin lutfu karam qilding kulib karam kildin kulub sorzu shayda kildin mingdir qushu bir nozlar
gülər işrə əcəb şiyarızın Nazənilər işrə əcəb şiyarızın Rəstə rəstə Gülüşen içre Hılı gelin Derek Tavruzin Konuşlaşıp Aste aste Yürüseme Eğer Sayırım Üçün Bıstavruzin Gülzavur Uzin Hayrım üçün bu sınav üzerine güzel üzerine Kökke bağışım yitip gönlüm Tağdı yüzer Külübem seri Koy sen kadem Bir bağır zil Her kim kürse Habibi dey Taksine Dürrabağı hüb yereşken Dildar zil Dürrabağı hüb yereşken Dildar zil Selamat bölün. Hüb yaşayın. Tabiatan ijodkorga xonandagi ovoz, ovozning rangi va ovozning jozibasi inom etiladi. Juda chiroyli ovozingiz bor ekan. Ana shu ovozingizga mos va xos ashullarni tanlab elga taqdim etishingizda kuch-quvvat tilaymiz. Rahmat. Zokirjon, avvalo teatrdagi ijodiy muhit va ijodiy jarayon haqida bilmoqchi edik. Avvalo mana shu bizni bugungi Cemaamız, aksariyat teatr cemaası yaşlardan tashkil topgan. Yaş rejissörler, hem de yaş aktörler, yaş istidatli xonandalar. Endi o'zingiz bilasiz, biz mana shu musiqali drama teatri bo'lgandan keyin o'yda o'sha vokal artistlari ham rollar ijro etishib, ham rang-barang qo'shiqlar ijro etishib, chiroyli spektakllarni sahnaga olib chiqishda jonbozlik ko'rsatishyapti. Bizni teatrimizda bugungi kunda mana shu yoshlarni ijodi bilan ularni saya harakati bilan yosh rejissyorlarimizni mana shu bir qilgan mehnatlarini evaziga Nuh kemasi falsafiy dramasi spektaklimiz xalqimizga namoyish etildi. Alisher Navoiyning Laylo va Majnun dostoni asosida tayyorlangan musiqali dramamiz ham yoshlar tomonidan yangicha bir talqinda ijro etildi. Muhammad shu teatr ixlosmandlari tomonidan juda ham bir chiroyli yaxshi qabul qilindi. O'zingizni ham qo'shiq aytishga, umuman ashlashilikka moyilligingiz bormi? Men ham O'zbekiston Davlat San'at institutini musiqali drama fakultetini tugatganman. Faqatgina endi dil tortgan paytlarda ijro etib turaman qo'shiq. Tomoshabinlarimiz uchun, ixlosmandlar uchun Biron bir qo'shiq yoki ashula xil go'yoqib bersangiz. Nodira g'azal bilan aytiladigan Ey Sarviravon ashulasidan bir ozgina xil go'yoqib beraman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Ey
يسر بي ربان ندور خيالي جانور تدي بدي بصالي يسر بي ربان ندور خيالي جانور تدي بدي حیوست دعای خیر اتر میر مقصود میرور سنی کمالی برکت تاپینگ بر می نیمس بلکی برچه تیره تماشابیلرمز خوشق اخلاصمندلر هم ashulani oxirgacha aytsa bo'lardi degan fikrda qolgan bo'lsa ajab emas. Juda ham chiroyli ovozingiz bor ekan. Biz teleekranlarda sizni dramatik rollarda ko'rganmiz, lekin ijrochilik mahoratingiz ham juda ajoyib ekanligidan bexabar ekanmiz. Demak, qalbingizda qo'shiqlar juda ko'pga o'xshaydi. Albatta, endi mana shu an'anaviy ijrochilik bo'yicha mumtoz qo'shiqlar ko'p endi ustozlarimizdan o'rganib ijro etamiz. Lekin bitta hozir bir qalbimda bitta bir qo'shiq borki, Oxinjon Madaliyevni bir otalarimiz to'g'risida aytgan Otajon degan qo'shig'i bor. Agar ruxsat bersangiz, ijozat bersangiz, ana shu qo'shiqni ijro etib bersam. Bajonidil tinglaymiz. Marhamat. Zabanım atacanım atacan iftiharım siz şalçım siz kuvalçım atacanım atacan sizga farzandlik sharafdir sizga izdoshlik sharaf yo'lingizga soch samozdir xonimonim otajonim otajon chin qanatim soyabonim otajonim otajon otalik nomiga mansub otalar dunyoda ko'p otalik nomiga mansub otalar dunyoda ko'p
nefret kemanım atacağım, atacağım. Şirin zabanım atacağım, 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 atacağım. İyi baraka topayın, salamat bo'ling. Albatta, elimizde ota-onaning hurmati o'zgacha. Ota bobolarimizdan bizga meros, kimki otasini, onasini duosini olsa, chindan otasiga, onasiga xizmat qilsa, elda e'zozli bo'ladi. Avvalo o'zingiz, qolaversa sizni farzandlaringiz ham sizni e'zoz qilib, elda o'zlari ham e'tiborli insonlar bo'lishiga tilakdoshmiz. Rahmat. Erkin aka, qanday ashula yoki qo'shiq aytib berasiz? Oshiq Erkin so'zi bilan muhabbatimni qo'shig'ini ijro etib beraman. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Senga yonim muhabbatimni qo'shining olmonda aytlarim quyosh bo'lib sochar ziyon qo'shining olmonda aytlarim quyosh bo'lib sochar ziyon Tonglar bidor uylar men salam Senga yonim muhabbatimning Tonglar bidor uylar men salam Senga yonim muhabbatimning
Salomat bo'ling. Ko'p yashang. Mana shunday jozibali, go'zal ashulalar va qo'shiqlar sizning ijroingizda yangrayversin. Jonajon vatanimiz bundan daravnaq topib, hofizlarimiz go'zal go'zal qo'shiqlarni kuylayversinlar. Rahmiddin, hozir qanday ashula yoki qo'shiq ijro etib berasiz? Ustozlarimiz Tojiddin aka Murodov, Po'lat aka Hamidovlardan eshitgan bir ashulam bor. Zikr uşağı adaşken bana ait bir maşma. Bacan dil dinleyemez. Merhamet.
Teşekkür. Tasannun. Ümidli yaşlarımız kança kub olsa, geleceğimiz için ve gelecekteki hayırlı işler tedbiri için bir zemin buladı. Öyleyim ki, hala sizi icrayınızda, sizi iştirakınızda, ne fakat Leyli Mecnun, Tahir Zuhra, Ferhat Şirin gibi zabardas eserlerimiz koyuladı ve katta katta ustazlarımız, Mahmudjon Gafurov, Surat Polatov'dik, yelde e'zozli bir san'atkor bo'lishingizda biz tilakdoshmiz. Rahmat. Eshitgan bo'lsangiz, o'sha teatr spektakllarida butun xalq spektakldan keyin shu ashullarni qayta ijro qilib ko'chalarni to'ldirib ketishar ekan. Kelajakda mana shunday yoshlarimizga umid bog'lab, ularga keng sharoit va imkoniyatlar yaratib berishda biz sizga ham tilakdoshmiz. Bizi teatr jamoasi ham mana shu tarannum ko'rsatuvini muxlisimiz maza qilib tomosha qilamiz. Qolaversa mana shu ko'rsatuvdagi o'sha an'anaga aylanib qolgan birgalikdagi ijro bizga ma'qul keladi. Hamisha sevib tomosha qilamiz. Shu boisdan biz ham bugun mana hofizlarimiz ikkalasi birgalikda shu sevimli bo'lgan ashulamiz Parvo aytib ket ashulasini tayyorlab kelishgan. Hozir shuni muxlislarga havola etishsa. Marhamat. Bajondil tinglaymiz. Thank you.
Salamat bo'linglar. Doimo ijodingizga barkamollik tilaymiz. Muhtaram teletomoshabinlar, bugungi ijro etilgan ashulalar, qo'shiqlar andak bo'lsa-da ko'nglingizdan joy topgan bo'lsa, boshimiz osmonda. Albatta, nuqson va kamchiliksiz insonning o'zi bo'lmaydi. Undagi kamchilik va nuqsonlarni yoshlikka va ijodiy izlanishga yo'yasiz degan umiddamiz. Shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.